assalomu alaykum b kanaliga xush kelibsiz men bugun sizlarga telefonni sindirish va telefon ekranda ilon o'tkazadigan programmalarni tushuntirib beraman buning uchun sizlar pastdagi obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying videoim yoqqan bo'lsa like bosing qani unda boshladik bu ikki dasturni siz playmarktdan bepul yuklab olishingiz mumkin bular skrin va isney qo'lda ilon degan dasturlar va birinchi telefonni sindirish işte dasturiga kiramiz bu xush kelibsiz iltimoso'qing e, e, va qabul qiling qabul qiling deganni bosamiz va ba, startni bosamiz bu yerdan siz eng birinchi şey. buni boshqa ilovadan ustiga e, ruxsat berish deganni bosamiz va mana bundan men mana buni tanlab olaman va vateksak bo'ldi o'zidan o'zi sinib ketadi va yuqoridan ichiga kiramiz va o'zidan o'zi yo'q bo'lib ketadi endi ikkinchisiga kiramiz bu sliktsiyagiz o'zidan o'zi sinib ketadi mana shu tariqa siz telefonni sindirib boshqalarni hayron qoldirishingiz mumkin endi ikkinchi dasturga o'tamiz bu telefondan e'lon o'tkazadigan dastur va bu dasturga kirgamizda startni bosamiz va ba, qabul qilaman boshqa ilovalar ustidan ochilish tegini bosamiz va startni bosamiz bu yerdan siz necha soniyadan keyin ilonni ekrandan o'tkazishini o'zingiz to'g'irlab olasiz va o'n soniyadan yoki darhol yoki maxsus vaqtni kirgizib olamiz masalan ovozni yoqdik va yelni ko'rsat va chiqib ketamiz 10 soniyadan keyin ilon chiqadi nimagadir chiqmayapti hozir qaytadan qayta ishlaymiz. ha mana chiqdi shu tariqa do'stlaringizni hayron qoldirishingiz mumkin e'tiboringiz uchun rahmat obuna bo'lishni unutmang